assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar va'da qilganimizdek bugun sizlar bilan e, Newton qonunlariga doir masalalar yechishni boshlaymiz demak birinchi masalamiz quyidagicha ekan jismga 6 neuton kuch ta'sir etadi uning harakat tezligi v ten 10 o'n plyus ikki t qonun bo'yicha o'zgaradi jismning massasi qanchaga teng demak bizda kuch berilyapti Um, demak f teng ekan olti nyutonga yeah? uh, va tenglama uh, har tezlikning harakat tenglamasi v teng o'n plyus ikkita ko'rinishida ekan endi jismning massasi bizdan so'ralyapti m so'roq bu masalani yechishimiz uchun biz Uh, tezlik tenglamasini tushunishimiz kerak bo'ladi to'g'ri chiziqli tekis tezlanuvchan harakatda tezlik uh, tenglamasi mana bu ko'rinishda edi v teng v nol plyus a t sizga mana shu tenglama berilyapti hozir v teng o'n pilus ikki t demak v nolni o'rnida o'n turibdi demak bu jism boshlang'ich tezligi o'nga teng bo'lgan 10 metr taqsim sekundga va tezlanishi 2 ga teng bo'lgan harakat bo'lyapti ekan va 6 nyuton kuch ta'sirida mana shu tenglamani tushunish orqali men mana shu T ni yonida a kelishini bilgan holda demak A ni 2 ga teng ekanligini bilib oldim metr taqsim sekund kvadrat ana endi menda a ma'lum f ma'lum f teng m ni topsam bo'ldi demak m teng f taqsim a, a ko'paytmaydi mana bo'luvchi bo'lib A bo'luvchi bo'lib bu tarafga o'tdi shuning uchun demak 2 ikkiga bo'lsak 3 kilogram endi xuddi shuni boshqacha bir ko'rinishdagi masalamiz bor um, unda quyidagicha aytilyapti biror jism koordinatasining vaqtga bog'lanishi x teng o'n minus beshta plus t kvadrat qonun bilan ifodalanadi agar jism massasi uch yuz kilogram bo'lsa jismga ta'sir etuvchi kuchning x o'qiga bo'lgan proeksiyasi nimaga teng demak hozir bizda x tenglama berilyapti x teng o'n minus beshta plus kvadrat ko'rinishda ekan um, agar esingizda bo'lsa demak sizlar bilan yaxshilab shu e, koordinatalar tenglamasini o'rgangan edik unda x teng avvalo x0 plus yoki minus s edi endi mana bu joyda minus turganligidan demak minus s olinayotganligini bilib oldik demak bu ifodani boshqatdan yozadigan bo'lsam x teng ik e, ya'ni 10 10 minus mana bu minus bu tomoni esa bu qolgan ifoda menga yo'lni beradi e, o'n buning boshlang'ich mana shu jismning boshlang'ich koordinatasi endi yo'lni ajratib yozib olsam bundan t minus t kvadrat chunki mana bu minus qavsdan tashqaridagi chiqarib yuborganimda qavsni ichidagi e, ifodani ishoralari o'zgarganligini hisobidan mana endi mana shu joyda bilib oldikki s ni o'rnida beshta minus t kvadrat turibdi S ni formulasi esa v 0 t plus yoki minus hozir endi bu yerda minus kelyapti minus a t kvadrat taqsim ikki edi tekis sekinlanuvchan harakatda demak mana shu ifodaga qiyoslab turib hozir men a ni topib olaman s teng besh t minus uh, a taqsim ikki a taqsim ikkini o'rnida hech narsa kelmayapti e'tibor bersangiz a taqsim ikki deb yozolmayman mm. t kvadrat mana mana bu a taqsim ikkini o'rnida mana solishtirsangiz mana a taqsim ikkini o'rnida bu yerda hech narsa yo'q hech narsa yo'q degani esa bir turibdi deganni ma'nosini beradi demak bir t kvadrat bilan t kvadrat ikkalasi bitta narsa shuning uchun ham demak a taqsim 1 ga teng ekanligini bilib oldim mana shu ifodadan a taqsim ikki teng birga bundan a teng ikki metr taqsim sekund kvadratga endi ni an bilganimdan keyin menda massa bor massani 300 kg dedik undan keyin kuchni topsam bo'ladi f teng m adan o'zingiz davom ettirib yechib qo'yasiz xullas kalom koordinatalar tenglamasi berilganda biz mana shuni tushunishimiz zarur bo'ladi masalan mana yana boshqa bir tenglama berilyapti misol uchun mana tushunishingiz esingizda qolishi uchun yana aytib o'taman x teng ikkit t o'n besh t kvadrat umuman olganda har doim mana shu t kvadratni yonidagi ifodaga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi agar u koordinata tenglamasi yoki yo'l tenglamasi bo'lsa ikkalasini farqi yo'q e, Koordinata tenglamasi yoki yo'l tenglamasi bo'lganda mana bu t kvadratga e'tibor berishimiz kerak chunki t kvadratni yonida mana bu formulaga ko'ra a taqsim ikki turadi demak mana bu joyda e, 15 e, sonimiz a taqsim ga teng a taqsim ikki o'n beshga teng bundan a 30 ga tengligini bilib olyapmiz demak e'tibor bering e, mana shu t kvadratni oldidagi ifodani shunda olib keta olmaysiz, balki mana shu ifoda a taqsim ga teng ekanligini e'tiborga olasiz lekin agar bu tezlik tenglamasi beriladigan bo'lsa u holda t ni yonidagi ifodani a ga tengligidan shunda olasiz masalan ikkita turibdimi demak a ikkiga teng beshta turibdimi demak a beshga teng bir <laughs> mana shu tni yonidagi ifoda lekin koordinata yoki yo'l formulasida t kvadratni yonidagi ifoda bizga a taqsim ikkini beradi bu yerda ani bu yerda a taqsim ikkini beradi e'tibor bering judayam chaynaldim maydalab nima qilishg esingizda qolishini juda yam xohladim shuning uchun demak mana shu narsaga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi endi keyingi masalamiz quyidagicha avtobusning massasi 8 tonna avtomobilniki esa massasi 2 tonna avtobusning tortish kuchi avtomobilnikiga qaraganda 4 marta katta bo'lsa ularning tezlanishlari nisbati qanday demak bizda de m 1 bor m 1 berilyapti va a, demak 8 tonna ekan 8 tonni buni kilogramda yozib olsangiz ham bo'ladi 8000 lekin hozir shunda qoldiraman chunki qisqarib ketadi bir birlariga nisbatlari olinganligi uchun o'lchov birliklari qisqarib ketadi avtomobilning massasi 2 tonna ekan m 2 2 tonnaga teng ekan va avtobusni tortish kuchi avtomobilnikiga qaraganda to'rt marta katta deyilyapti ya'ni f bir avtobusni f bir deb belgilagandik m bir birinchi jism deb belgilagandik demak f bir f ikkidan to'rt marta katta ekan demak to'rtga ko'paytirganimizda f ikkini f bir hosil bo'ladi deb aytsak bo'ladi shunda bizdan ularning tezlanishlari nisbati qanday deb a bir taqsim a ikki so'ralyapti demak a 1 formulani yozib oladigan bo'lsam f 1 taqsim m birga a 2 formulamiz esa f 2 taqsim m ikkiga teng ana endi formulalarni taqqoslayman a 1 taqsim a 2 teng a birni o'rniga f 1 taqsim m 1 yozib olaman a ikkini o'rniga f 2 taqsim m 2 ana endi f bir bilan m ikki ya'ni mana shunaqa to'rttalik uh, nima pog'ona hosil bo'lganda ya'ni mana bu tenglik o'rtada turganda uh, matematik tilda hozir qanaqa qilib tushuntirishni şu bilmayman lekin f birni m ikkini suratga yozamiz f bir ko'paytirilgan m ikki uh, va m bir bilan f ikkini mahrajga yozamiz m bir ko'paytirilgan f ikki yoki yana ham boshqacharoq qilib aytsam keling mana shuni aytayin yana f 1 taqsim m 1 taqsim f 2 taqsim m 2 degani bu degani bo'lamiz f 2 taqsim m ga degani bo'ladi Bo'l mana bu kasr bo'lishni anglatganligi uchun bo'lamiz deb yozib ham bo'ladi u holda endi bu amalni ko'paytirishga almashtirardik f 1 taqsim m 1 ko'paytirilgan bu teng ko'pay bo'luvchini ko'paytiruvchiga almashtirayotganimizda kasr ham o'z uz o'zidan o'rnini almashtiradi. ya'ni m 2 taqsim f ikki mana shu joydan mana men yozib olgan narsa kelib chiqyapti f 1 ko'paytirilgan m 2 taqsim m 1 ko'paytirilgan f 2 ikkiga endi mana shuning uchun ham mana mana bu ifodani agar qiyin bo'lsa tushunish siz mana bu usuldan foydalanib uh, soddalashtir mumkin bo'ladi ana endi f 1 ni o'rniga 4 f 2 yozib olaman F2. F1 hem F2 hem hem 4 f ikki chunki menda f 1 ni ham f 2 ni ham qiymati noma'lum 4 f 2 ko'paytirilgan m 2 ikkini o'rniga 2 tonna o'sha tonnaligicha turaversin chunki o'shanda mana tonna qisqarib ketadi o'lchov birlik m um, 1 birni o'rniga esa 8 tonna yozaman ko'paytirilgan um, f 2 shunda mana mana bu tonnalar qisqarib ketganligi uchun buni ahamiyati qolmayapti aslida kilogramda qilib yozsangiz ham hech narsa o'zgarmaydi faqat men masalani nima deydi soddalashtirish maqsadidagina tonnaligicha qoldirdim aslida xotirjam ikki tonnani ikki ming deb yozib oling va shundoq hisoblashda davom eting bu ham hech qanday farq qilmaydi e, f ikkilar qisqarib ketdi to'rt kara ikki sakkiz va sakkizga nisbati bir demak a birning a ikkiga nisbati birga teng ekan javobimiz shu masala yechildi keyingi masalamizda massasi bir kilogramm e, jismga to'rtta kuch rasmda ko'rsatilgandek ta'sir qilyapti shu kuchlarning ta'sirida u qanday tezlanish bilan harakat qiladi deb bizga quyidagicha rasm berilibdi mana bu jism demak bu tomonga 6 neuton kuch ta'sir qilyapti ekan Aa, bu tomonga ikki nyuton kuch ta'sir qilyapti va xuddi shunday perpendikulyar ravishda bu tarafga tor to'rt nyuton to'rt nyuton va bu tarafga pastga qarab bir nyuton kuch ta'sir etyapti bir nyuton jismni massasi m teng bir kilogram uni qanday tezlanish bilan harakat qilinishi so'ralyapti bu holda birinchi qiladigan ishimiz kuchlarning teng ta'sir etuvchisini topish bo'ladi buning uchun mana qarama qarshi kuchlarni ayirib natijaviy kuchni olaman masalan to'rt neutondan bir neutonni ayirsam, natijaviy kuch 4 nyuton tarafga qarab yo'nalgan bo'ladi va 3 ga teng bo'ladi demak 3 nyuton endi olti uh, neuton bilan ikki neutonni ayirib olsam bir biridan natijaviy kuch olti nyuton tomonga qarab yo'nalgan bo'ladi kuchlar ayrilardi esigizda bo'lsa va olti neutondan ikki nyutondi ayirsak to'rt neuton ana endi bu ikkala kuchni natijaviysini topishim kerak bo'ladi endi kuchlarning natijaviysini aniqlaydigan bo'lsam buning uchun ularni geometrik qo'shishim kerak bo'ladi mana bu kuchni bu tarafga Uh, nima deydi ko'chirib olaman xayolan demak mana shu ikkala kuchni natijaviysi mana bu kuchni beradi bizga bu esa pifagor teoremasiga ko'ra demak f ni topadigan bo'lsam f teng bo'lib qoladi mana bu tomon to'rtga teng... bu uh, tomon uch neutonga tengligidan uchinchi tomon gipotenuzani topish uchun pifagor teoremasidan foydalansak demak to'rtning kvadrati plyus uchning kvadrati Demek bu 25 ligidan 5 nyuton kuch hosil bo'ldi endi jismning massasi 1 kg bo'lganligi uchun a teng f taqsim m m teng f taqsim dan foydalanib voy uzr A ni topishimiz kerak edi a, a teng f taqsim dan foydalanib demak 5 ni 1 ga bo'lib 5 metr taqsim sekund kvadrat ekan degan xulosaga kelamiz xullas birozgina tushunchaga ega bo'ldingiz deb umid qilaman masalalar mana shu usulda yechiladi savollaringiz bo'lsa so'rang tushunmagan savollaringizni kommentariyada yozsangiz tushuntirishga harakat qilaman xayr sog' bo'ling